Tanlab olgani 2014 Damaslar 3050 dollardan. Xohlang, 3050 dollarga buni oling, xohlang, 3050 dollarga bunisini oling. Ikkalasi ham 50 partiya. Tez Telegramga o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib olsanglar bo'ladi. 50 partiya bunisi ham, 50 partiya 14 bunisi ham, 14 bunisi ham. Telegramga tez o'tib, nomerlarni olib, baraka qilib tanlab olsangiz bo'ladi. 3050 dollardan qo'yib yuborilyapti, скидка narxda bo'lyapti. Albatta, homiylarimga, obuna bo'lgan homiylarimga, 12 ta homiyim bor, obuna bo'lib qo'ying, Nexia 1 yutib olishingiz mumkin. Esingizdan chiqmasin. Hozir tez kirib, Eng arzon Namangan kanaliga kirib, 12 ta homiyimga obuna bo'lib qo'ying, Nexia 1 yoki pul yutug'ini yutib olishingiz mumkin. Obuna bo'lib qo'ying. 2014 3050 ga tiniq. Mana bunisini birinchi ko'rsataman. 30% краска si bor. Любой dakim bo'ladi, 50 partiya, 360 ming yurgan tayyor mashina. 3050 ga bunisini bosib ketsangiz bo'ladi mana. 50 partiya. Bunisi ham 2014, 50 partiya. Buni ham 30% краска si bor deyaptilar. Xohlang, buni 3050 ga bosib ketsangiz bo'ladi. 213 ming yurgan, pultlarga tushunib bo'lgan, barlari bor. Tayyor mashina. Ko'rib, tekshirib ko'rib olaverasizlar. 3050 dollardan Damaslar 14. Bunisi ham 14, bunisi ham 14. Bunisini oling, xohlang, 3050 ga, xohlang, bunisini oling 3050 ga. Bosamiz, tez Telegramga o'tib, bosib ketaveramiz.